Erta bo'shanish bu nima? Erta bo'shanish 3 minutga bormasdan bo'shanishga erta bo'shanish deb aytiladi. Erta bo'shanishning 3 turi bor. Bu birinchisi psixogen, ikkinchisi organogen, uchinchisi gormonal balansning buzilishi. Gormonogen deb aytiladi. Birinchisi bu psixogenda his-hayajon bo'lishi yoki uzoq muddat davomida jinsiy yaqinlik bo'lmasligidan keyin bo'lishi mumkin. Qo'rquv bo'lishi mumkin. Har xil xavotirlardan keyin bo'lishi mumkin. Ikkinchisi organogen bo'lganda prostatitlar, prostata bezida yallig'lanishi bo'lgan bemorlarda bo'lishi mumkin. Keyin uretrit bo'lganda bo'lishi mumkin. Chunki u yerdan qon aylanish muammosi bo'ladi. Keyin moyaklarda yallig'lanish bo'lgandan ham bo'lishi mumkin. Gormonogen bo'lganda gormonal balansning buzilishidan kelib chiqadi. Endi buning davosi bormi? Davosi albatta bor. Davosi turiga qarab bo'ladi. Endi simptomatik davosini aytaman. Simptomatik davosidan birisi bu mahalliy. Ya'ni 2% novoqaynni bintni 3-4 qavat qilib buklab novoqaynga ezib tananing uch qismiga 5 minut oldin o'rab qo'yiladi. Shu uning mahalliy davosi deb aytiladi. Keyin ko'pchilik bemorlarimiz aloqa sifatini yaxshilash uchun har xil dori vositalaridan foydalanishadi. Yoki har qanday vrachga bormasa har qanday turli nimalardan foydalanishadi. Bular aslo mumkin emas. Shifokor ko'rigidan o'tib, shifokor tavsiyasiga binoan davo-muolajalar olib borish kerak. Chunki har bir qilgan xatoyimiz bizni umrimizda tuzatib bo'lmas darajada og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun shifokor bilan albatta maslahatlash kerak, tibbiy ko'rikdan o'tib turish kerak. Sog'lom erkaklar kamida har 6 oydan urolog shifokoriga ko'rinib, UZI tekshiruvlardan bioximik tahlillarni, qon tahlillarini, iyuvchanligini vaqtida tekshirib turish kerak. Chunki qon sifatli aylansa, aloqa sifati ham yaxshi bo'ladi, sezuvchanlik ham yaxshi bo'ladi. Jinsiy yaqinlikning sifatini oshirishlarning asosiy tamoyillaridan biri bu qon aylanishini yaxshilash. Keyin sezuvchanlikni me'yor darajasiga yetkazish bo'lib hisoblanadi. Bu qon aylanishini yaxshilash bu yuqori qon bosimi bo'ladigan bo'lsa, qon yuqori bosimni me'yorlashtirish, me'yor darajasiga yetkazish, keyin organ kasalliklarini bartaraf qilish, prostatitlarni davolash, moyaklardagi yallig'lanishlarni bartaraf qilish, uretrit, surunkali uretritlarni davolash bo'lib hisoblanadi. Keyin gormonal balansni muvozanatga yetkazish kerak. Gormonal balansni muvozanatga yetkazish uchun bu birinchidan me'yorda vaqtida uxlash, sport bilan shug'ullanish, aktiv harakat, keyin sog'lom ovqatlanish, vitaminlarga boy, kaloriyasi yuqori bo'lgan, minerallarga boy mahsulotlarni iste'mol qilish. Keyin zararli odatlardan cheklanish, spirt ichimliklar, tamaki mahsulotlaridan cheklanish, gazli ichimliklardan cheklanish, achchiq mahsulotlardan cheklanish bo'lib hisoblanadi. Kanalimga obuna bo'ling va like bosing. Rahmat.